Har bir fuqaro yo'lda xavfsiz harakatlanishi uchun qoidalar va aniq me'yorlar belgilangan. Ushbu qoidalar yo'l jihozlari, svetofor moslamalari, yo'l belgilari va chiziqlari bilan tartibga solinadi. Qoidalarga rioya qilmaslik tartibni buzish nafaqat qoidabuzarga, balki atrofdagi boshqa fuqarolarga ham ziyon yetkazishi mumkin. Joriy yilning 21-aprel kuni soat 08:45 Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Sayohat va Bi ko'chalar kesishgan chorrahada 1983-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Nexia 3 rusumli hamda 1993-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Damas rusumli avtomobillar ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Zarb oqibatida Damas avtomobili ag'darilgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Damas avtomobili haydovchisiga birinchi test tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hozirda voqea joyida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga, tezlik me'yoriga, svetofor ishoralariga, yo'l belgilari va chiziqlarining talablariga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.